Nabijon aka? Anu kelayotgan Qutlu Murod akami? Ha. Qutlu Murodni aytyapsanmi? Cho'ring qurg'ur ayolidan ayrilgandan so'ng qabristonga har kun qatnaydigan bo'lib qolgan. Azobini bergan sabrini ham bersin ekan. Zebo, kutib qolmadingmi? Men keldim. Seni juda sog'inyapman. Axir siz menga so'z bergandingiz-ku. Boshqa seni oldinga tez-tez kelmayman deb. Yana keldingizmi? Har safar kelganingizda nafaqat o'zingizni, balki meni ham qiynalishimni bilasizmi? Iltimos sizdan, boshqa kelmang. Demak, seni ham joningga tegibman-da. Mayli, Zebo. Men ketaman. Seni boshqa bezovta qilmayman. Lekin aytib qo'yay. Tez kunlarda yoningga qaytaman. Umrbodga qaytaman. Keyin kelamiz. Birga bo'lamiz. Yo'q. Yolg'izlik faqat Allohga xos. Bandasiga emas, Zebo. Sensiz qanchalik qiynalayotganimni bilmaysan-da. Zebo? Qutlu Murod aka. Qutlu Murod aka. Qutlu Murod aka. Men bu yerdaman. Qutlu Murod aka. Zebo. Qutlu Murod aka. Nega meni Zeboyimni olib qo'yding? Ey yaratgan egam.
Men yana keldim, Zebo. Yaxshimisan? Men senga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Voy. Bunchi chiroyli bo'lmasa. Qayerdan oldingiz bu kichik bolasini? Ismini nima qo'ydingiz? Hali ism qo'yganim yo'q. Ha. Ism topmadingizmi? Chiroyli-ya. Kelinga birgalikda ism qo'yamiz. Mana qara, boshida oq joyi bor ekan. Unga Olapar deb ism qo'yamiz. Buni ozroq katta qilib olay, keyin yoningga qaytaman. Nima deysan? Yo'q. Xo'p, xo'p. Endi senga boshqa bunday demayman. So'z beraman.
شوهر جانوار. زیبا کلدیم ازر من سینه کوب کتراب قویدم هنچه حرکت قلدم سینه یانینگ بارشنه لیکن قولم دن کلمده اینده سین بلن که دیگن وقت کلده زیبا